Ребята, деньги привез. O, Быстрее спускайтесь. Pul olarkanmiz? Bolla pul kelibdi-yu. Ketdik. Bugun maishat zo'r bo'larkan-da, bolalar. Bugun klub qurollariga aylanarkanmiz. Ketdik unda ust boshimizni almashtirib, har doim boradigan klubimizga boramiz. Borsak boraveramiz. Anuchi? U borarmikin? Ha, san nima jim o'tiribsan? Ketdik klubga. Man klubga borolmayman, uzr. Uydagilarim shu pulga qarab turishibdi. Sizlarga ham tavsiya qilmayman borishni. Darrov aqllingni yoqmagin. Hamma bir taraf, sen bir taraf bo'lasanmi? Eshakda ishlagandan keyinchi sherdek dam olishni ham bilish kerak erkak degani. Man bormayman. Bormagan uchta harf. Yomon bo'ldi. Zo'r gap bo'ldi. Boplading. Musofir yurtda birovlarning qo'lida eshakda ishlaysan. Qo'lingga bir kun pul tushsa, sherga aylanasan. Bu yoqqa nima kelganing esingdan chiqdimi? Uyda yolg'iz onangni, kasal onangni tashlab kelgansan. Pul topib davolataman deb. Sanchi, puling yo'qligidan xotining tashlab ketgan. Boshqasi bilan yurib ketdi. Lekin sen erkaksan. Alamingni klubdan olasan. Sanchi, uyda bolalaringni kiyishga oyoq kiyimi yo'q. Bu yil kattasi kiyadi, keyingi yil kichigi. Endi gapirlaringchi, gapir. Kim uchta harf? Boyvachchilar. E, bu aql mirza gapiraveradi. Ketdik bolalar. Bismillah. A, Abdullajon o'g'lim, yaxshimisan? Assalomu alaykum xola. Ana o'rtog'ing Oybekka tusholmayapman bolam. Chirog'imiz o'chib qolgan. Chiroqqa pul tashlashga ketdi. Hozir 3-4 daqiqada chiqadi xola. Rahmat bolam, rahmat. Xo'p xolajon. O'zingiz ehtiyot qiling. Men ham yaxshiman, tinchmisiz? O'g'lim, kecha zappa aytdi. Svetga pul tashlading-da. Men senga qo'ng'iroq qilib yotdimmi? Keyin Abdullaga qilsam, allaqachon pul tashlagani chiqib ketgan ekansan. Bo'pti oyijon, sal turib telefon qilaman. Ha. Manga qara, kecha shuncha jahling chiqarganimga qaramasdan svetimga pul o'tkazib yuboribsan. Ha, uzr so'rashga duxing yetmayaptimi? Uzr so'raydigan ahmog'ing bormi? Hech qayerga chiqmasdan qanaqa qilib pul tashlading? Yana Rossiyadan O'zbekistonga. Hali ham yosh bo'lasan-da, Oybek. O'qichi Tezpay? Musofirlar ishonchli hamkori. O'g'il bola.